çarçama yapsalarmı degan. Bizi asosan yaxshi mashinalar qidirib, holati yomon emas mashinani. Holati yaxshi mashina. Probeglari ham kam, yili ham yaxshi. Shuni ko'rsatib qo'yaman. Mashina tetik ko'rinishi ko'rganingizda chiroyli turibdi mashina. Çok hoş svet ko'rsatgan degan okela bor edi, shuning uchun maxsus qotdim. Assalomu alaykum hammalarga. Charchamayapsizlarmi degan birinchi savol sizlarga. Charchamayapsizlar, значит, ko'rasizlar YouTube'ni. Bizda Kobalt bozordamiz biz hozir. Kobalt bozor. Bozorda Kobalt juda ko'p. Yaxshisi kam. Biz asosan yaxshi mashinalar qidirib, o'zimizni baribirga ham sizlar telefon qilinglar, ko'ringlar mashinani yoqadi degan niyatdamiz edi. Sizlar o'zingizlar mashinani bizni xursandmiz shu narsaga. Hozir bizda Kobalt mashi yili 2018-yil birinchi pozitsiya 96 000 yurgan, kraskasi bor, etida betida petno, strashniy udar bo'lmagan mashinani birinchi krugom sizlarga ko'rsataman. Juda holati yomon emas mashinani. O'zingizniki mashina? Mashina o'zlariniki. Holati yaxshi mashinani. Xo'p, salonini ham bitta ko'rsatamiz. Saloni toza. Toza akkuratni tutilgan ekan. Mesorobka birinchi pozitsiyada mesorobka bo'ladi. Tak, polika bor. Ortiqcha narsasi yo'q mashinada. Xo'p, ichida juda akkurat. Ha, mashina mamnaqa yaxshi lattalarda artilgan, yuvilgan mashina. Haloli 96 000. Hozir tabloni yoqib ko'rsatmoqchi edim, kalta okey degan. 96 000 yurgan. Mashinaning ichi saloni juda yaxshi holatda. Xo'p, narxini aytdim. Probegini aytdim. Narxini yana bir marta eslatib o'tamiz. 7100 qilib beraman. 7100 qilib beraman. Taqalgan narxi. Undan yoqqa o'tmasa ekanlar. Kelsa bo'ladi. Telefon qilasizlar. Telefon nomerimizni yana eslatib qo'yamiz. 99li 926 926 2130 2130. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Mana mashinani bitta oldidan yana bitta ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman. Mashina tetik ko'rinishi ko'rganingizda chiroyli turibdi mashina. Sotilibdi bu mashina, nech pul ketdi? 9900. 9900ga baraka bo'ldi. Nechinchi yil? 2019-yil. Probegi qanaqa edi? 8700. 8000 ayi. Ha, yep yangi mashina, avtomat. Avtomat. Yo'q, avtomat. Bitta yonini ko'rsatgan degan okela bor edi, shuning uchun maxsus bo'ldi bu. Mashinaning holati juda yaxshi ekan lekin. Kameralari bor ekan. iPhone tiki bu. Yaxshi kamera qo'yilgan. Hop, keyingi mashinamizni. Avtomat korobka bu ham. Yili 2015 100 000 probeg yurgan. Motorni bitta ko'rsatib o'taman sizlarga. Bo'ldi davo. Tok. Mashinaning holati yaxshi, yomon emas. Mashina mokri rang. Eskicha mokri, ahamiyat beringlar shunisiga. Mokrini uch xili chiqib ketgan hozir. Boshqacha mokri, ya'ni yangicha mokri. Bu birinchi chiqqan mokridan bu. O'sha 2015dan boshlagan bo'lsa, mokri shu birinchi chiqqan mokridan bu. Xo'p. Okey, narxi qanaqa edi buni? Narxi qanaqa edi? 8.5 ming narxi. Avtomat korobka. Xo'p. Shunda o'tiringlar, men bitta salonni mundoq ko'rsatib olay. Start stopi bor ekan. Start stop ham o'zi $50 $60 turadi. Easy car pult. Xo'p, probegi 100 ming halol, to'g'rimi? Xo'p. Xatida nimasi bor? 103 ming. Ha, 103 ming bo'lgan. Endi 100 ming yozilgan, endi 2-3 ming baribir yo'q-yo'q bo'ladi baribir. Xo'p. Xatida kraskasi bor. Bitta bu. Detalni sepilgan joyi bor ekan. Orqa chap taraf krilo. Orqa joyida yo'q. Mashina holati yaxshi. Okey, telefon nomeringizni aytmadingiz-ku? Telefon nomeri aytvoring endi. 93lik. 578 0005. 2015-yil mokri rang, 4-inchi pozitsiya, full. Shumkala qilingan, polni shumkasi bor. 100 ming, 103 ming. Chixoli ham bor dajmi? Chixolni ko'rsatmasang bo'lmaydi, dotdi loki. Chixol, obshipkalari qilingan.
Navoroz hisobida kiradi. Nikillari bor. Pishalka. Shularni aytaman, pishalkalari bor. Kalonkalar ham qo'yilgan-da daji bunga o'shanda. Diske baloni ham bor. Diske balon. 16-chi razmerda diske balon qo'yilgan, Nexon balon bilan mashina tayyor holatda. Olib haydaysizlar faqat. Boya aytganimdek, qaranglar, bu har xil mokri bordi. Bu yangi chiqib o'tgan mokridan. Bu yili 2000 necha yoki 2018mi? 19mi? 2019-yil pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Mashina tozami? Mashina toza. Xo'p. Probegi 39 ming. Metani bor. Metan nechinchi palkalik edi? 4 euro. Salonni bitta ko'rsatib o'taman. Har doimgidek toza. Endi hamma bari chiroyli qilib chiqadi mashinasi. Poliki bor ekan, ahamiyat beramiz. 7D polik eshini ochmasak ko'rinmaydiganga o'xshayapti. 7D polik. Bu ham 50-60 dollar atrofida turadi. Narxi 9300 so'rayapmiz. Bozor qiyam narx 8800 qilishdi. 9000 atrofida berar ekanlar. Kelishsa bo'ladi. Telefon raqamimizda 98-303-65-56. Bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Eslatib o'tamiz, 14-fevral bugun. 14-fevraldagi mashina bozori, mashina narxlari ko'p bozor. Bismillah. Keyingi mana mashinamizni ko'p 2-chi pozitsiya mashina yaxshi holatda. Probeglari ham kam, yili ham yaxshi. 2019-yil 22 ming probegda. Xo'p. Mashinaning holati yaxshi. Mashinani bitta ko'rsatib o'tamiz. Ko'pincha yaxshi mashina deyshadi. Haydab ko'rmaganmi? Yaxshi bo'lsa kerak. Xo'p. Salonni Salonda ortiqcha narsasi yo'q, faqat poliki bor ekan. Ha, chuqur qo'yilgan. Chuqur ham bizda 40 dollarlar atrofida turadi, pulti yo'q. Pulta bu kalitni o'zi pulti bo'ladi ko'bilda. Shuning uchun ko'pchilik ko'bilga qo'ydirmaydi pulti. Xo'p, o'ke narx qanaqa? 9,5 ming. 9,5 ming so'rayaptilar. Telefon nomeringiz? 90-li. 316. 374. 4774. Bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Mashina yaxshi ekan lekin. 2019-yil yomon bo'lmaydi har holda. 22 ming probeg. Tak, 4-chi pozitsiya 2018-yil. 51 ming probeg. Mashina yaxshi. Bu 18 mamnaqa farida chiqqan, cheti oq bo'ladi. Juda yaxshi holatda mashina. Kam yurgani bilinib turibdi. Eshigini ochilishida ham ma'lum. Bismillah. 51406 km. Xo'p. Zavodskoy poligi bor, avtomat korobka. O'ke, narx qanaqa buni? Narx qanaqa? 9,5 ming so'rashyapti, nech pulga beramiz? 93 ga beramiz, oxirgi narxi. Mashina yaxshi holatda, balonlari ham. Keyingi mashinamizni ham Cobalt 17 disketada taqilgan, bunga 215-50 diametr razmerda, pokrishkalar juda yaxshi holatda, olasizlar, haydaysizlar. Pulti yo'q. 2-chi pozitsiya 2013-2014 bu. 2013 salon, zavod, 2014 salon, de to'g'rimi o'shanda? 280 ming probeg, halol probegi. Mashinani bitta tashqi ko'rinishiga e'tibor beramiz. Buni oke genga beramizmi yo aformatmi? Genam aformleniga ham genga ham beramiz. Mashinada petnosi bor ekan, krilodi bor ekan. Krilodi petno ekan. Perexodga sepiladi bunaqa rangli. Nega desangiz, buni rangi bir-biriga tushish kerak. Juda murakkab rang. Bo'lmasam bilinib qoladi, lekin bunda bilinmayapti. Eshikda bor dedilar. Eshigini ham qaysidir joyida. Men ham ko'rmadim u eshikni qaysi joydaligini. Yaxshi ko'rib o'tirmadim. Saloni. Saloni qimmat polik qo'yilgan ekan. Bu polikka narxi paytida 90 dollar bo'lgan. Men o'zim mashinamga qo'yganman bu polikdan 90 dollarlik polik edi bu. Bilmayman, o'ke nech pulga olganlar. Birinchi chiqqanda 90 dollar bo'lgan mana shu polik. Olib qo'ygan edim men Nexon'ga. Xo'p. Richak, skors richaklar almashgan, juda bir neobichniy qo'yilgan ekan. Men bunaqasini ko'rmadim hali. O'ke, narxi qanaqa buni? 7600. 7600 so'rayapmiz. Bu mashinamizga nech pulga beramiz?
Veramiz, kelishib olamiz. Kelishamiz, ha? Yenga ham bor ekan, telefon nomeringiz? 97-li. 588. 98-20. Bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Bugun 14 fevral. Keyingi bozorgacha sotiladi, sotilmaydi. 100% garantiya yo'q. Okadan bitta narsa iltimos qilib, syomka qilishga ruxsat oldim. Mashina sotildi desalar, boshqa telefon qilish yo'q. Video kuzatib turinglar. Xo'p, mana keyingi Cobalt'imiz. 3-chi pozitsiya 2014 Brisk metan gaz. Cobalt 3-chi pozitsiya 2014 Brisk 40 ming yurgan metan gaz. Domerlar 97-li 720 43. Mashinaning holati yaxshi. Poligi bor. Şu 7 deyman, 6 deyman, 5 deyman shunaqa polig qo'yilgan. Tak, saloni zavodskoy. Tonirovkasi bor ekan orqada. Orishan narsasi yo'q. 3-chi pagarini gazi bor buni. 90 talimi gaz balon 12. 90 talimi gaz balon? 90 tali gaz balon 3-chi pagarini. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bormi yo'qmi? Kraskasi bormi yo'qmi? Kraska petlov bor. Bu video qo'yiladi. Qatida. Qanot bilan eshikda. Oldi orqa. Holati yaxshi. Buni gendayernisga beramizmi yo afarmalenami? Afarmalena qiladi, gengi berilmas ekan. Na. Egasi ham kiyotdilar. Narxi nechmi buni? Narxi buni bo'ladigan 7600. 7600 bo'ladigan deyotdilar. Atak tush beradilar, baribir kelishlar qilib beradilar, gaplashsanglar bo'ladi. Hop, mana keyingi Cobalt'imiz Delfin rang. Delfinga qiziqadiganlar bor, baribir ham 4-chi pakelini gazi bor ekan, e'tibor beramiz. 4-chi pakelini gaz. Manimcha bu Polshaniki, yaxshi gaz balon qo'yilgani. Polshanikimi shunaqa, nima aytsizki? Yaxshisi Delfin rang. Tak, mashinani pozitsiyasi Tor Aziya 2013 metan gazi bor. Probegi qanaqa edi? Probegi 179 ming. Narxi qanaqa oki? 7400. 7400 so'rayotdilar, bozor narxi qildimi? 7000. 7000 qilib berma. 7 dan tepasiga gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 99. 902. 95 44. Bitta narsa e'tibor beramiz. Qaranglar. Bu avtomat korobka. Hozirgi kunda hamma baribir avtomat olyapti. Значит, sizlar ham olsanglar yaxshi, avtomat zo'r. Ko'pchilik yomonlaydi, bilmayman, avtomat yaxshi mashina o'ki. Mazaq haydiydi. Probkalar juda ham ko'payapti. Mazaq haydisizlar. Maslahat berardim mana shu mashinani. Gap so'z yo'q. Buni olib genga beramiz, afarmalena. Afarmalena qilar ekanmiz. Rahmat. Xo'p, mana keyingi Cobalt'imiz 2015-yil Stanley rangdagi. Pozitsiyasi qanaqa edi buni? Yevro pozitsiyasi. Yevro. Ikkinchi pozitsiya yevro. Aziyatski emas, yevro pozitsiya bu. Metan gazi ham bo'lsa kerak, ha? Nechi chipakalini? 3-chi pakalini metan gaz, 90 tali gaz balloni mana. Tak. Mashinani probegi sal ko'proq ekan. Mashina probegi qanaqa? Tak, bitta ochamiz 297559 halol probegi. Ko'pchilik baribir ham aldiydi probegda. Shu narsasiga e'tibor beringlar. Xo'p, narx qanaqa? 8000 deyapmiz. 8000 deyishyapti, kelishtirib qilib berishadi. Nech pul bozor qildi? Bozor 7300 qildi. 7300 qildi. Значит, 7.5lardan sal teparoq gaplashsa bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, mashina poligi bor, telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 456. 456. 2038. 2038. Mashina genga beriladimi, berilmaydimi? Nimaga? Gendavernisga. Berilmaydi, mana nomer. Mana nomeri bitta yana. Ko'rsatib o'tamiz. Agar tushunmasangizlar, boshqasiga qilsanglar bo'ladi. Tepadagi 40-90 ga ham qilsanglar bo'ladi. Genga berilmaydi, afarmalena qilasizlar mashinani. Mashinaning kraskasi bormi yo'qmi? Yo'q, hech qayerda. Hech qayerda yo'q. Radnoy, top toza mashina. Holati yaxshi. Mana qora Cobalt sotilgan 8500 ga 2019-yil 56 mingda yurgan avtomat korobka. Baragasini bersa, mingga odam yaxshiligi minsin deymiz har doimgidek. Biz bozorimizdan davom etamiz. Keyin Cobalt'imiz 2015 220 ming kilometr yurgan 4-chi pozitsiyada shunda bu. Tor avtomatkasi. Tor avtomat. Qarosh torni fulli 17 diskalari ham bor. Balonlari yaxshi. Yaxshi ham gapmi? Yep yengi balon.
Maşina toza mı? Maşina top toza, kraskasi yok. Petnosu ham yok. Hop. Salonni bitta olamiz. Salonni olamiz. Poliga bor, chexoli bor, kardinar, yaxshi chexol bu. Bizda 50-60 dollar turadi, bu chexoli. Shunaqa narxda turadi, avtomat korobka. 223 000 mi probek? 223 000 haloli. Avtomat korobka qiziquvringlar bundan bu yerga faqat avtomat haydalayapti o'zi. Mashina bo'ladi juda yaxshi mashinani. Hop, orqasidan ham bitta ko'rsatamiz. 045 mashina o'zingizlarniki, menimcha. Nah, hop, narxi 8 bin soruşot. Bozor narxlı mı? Vermeyeniz bol. 7 yarım gibi vermez. 7 yarımdan tepesiye yapılırsa böyle de garip. 90'lı. 0229 0201 Bir malo telefon kısayla böyle. Eğer fotoğrafla dizseyle telefon kısayla başka diyorsa takıla bakarını. Rahmet. Bekarçılık kımasın. Bekarçılık kımasın. Bana şuna şartları bana. O cüda kıymıp getu attı videoya alış. Rahmet. Keyingi mashinamiz 255. Juda yaxshi, sostenasi. Tak, Cobalt nechinchi yil ekan oke? 2019-yil pozitsiya 2 mi? 1 mi? 2 euro. 2 euro pozitsiyasi. Xo'p. Toza. Qancha urgan? 20 000 probek. Halol, ha? 20 000 probek halol. Cobaltga yaxshi. Norom olamiz. Oke, narx qanaqa buni? 9,5 ming so'rayapsizlar, bozor qayan narxi bormi? 9 mingga bermaydilar, 9 mingdan tepasiga gaplashsa bo'ladi sizlar shu aka bilan. Xo'p, salonni. Hamma ko'pil saloni bir xil, faqat korobkalari o'zgaryapti. Oke, buni gazi bormi yo'q? Gazi yo'q. Mashinani kengga berasizmi? Fakat daha farklı değil mi? Hop, telefon numarası? 98 98'li 301 301 45-35 45-35, benim ona telefonu kısayla böyledi. Maşinanın kalatını ben devam de koruştu. Maşinaya yakışık kalatı. Cobalt, Ravon kalın gene gen bu ozı Chevrolet. Yeli 2018 probegi 130 bin hatta halal probegdi. Maşinanın rengi koruz. Balerovkadan çıkan maşını benim ki. Jüde çıralı korumu attı maşını. Haydayım ki attı. Ozun maşını ben kore. Şu an çünkü kore yok adı kobra ben. Hop. Avtomat korobka. Gazı yok ha bunu. Benzinli. Bu 2018'li benzinli ucu rasxotiyam kem ha ona kopamaz. 8 diye attım. 708. Ucu yakışın. İnjenerlerimize bereket olsun. Ancak probegini yaxşı koyuşken. Tak. 133 000 yürüyen. Tozda hiç kardeşin arsası yok. Hop. Hop. İkide eşiği de petnos var. Perikotta birbirine uşançın sepiligen buldu. Degesiyle koran eğer bunu sepik koysa krilomuna acıralı kalışı mümkün. Kup stola maşını perikot sepedi. Lekin sepilmagan desam bo'ldi, bo'ladi u. Aldash kerak u, shuning uchun sepilgan. Okay. Telefon nomeringiz? 90'lı. 223 2280. Narxi 8000 beror. 8000 ga beroralar. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Bizga keyingi mashinaga qarab yo'l olamiz. Hop, keyingi mashinamiz ham Cobalt 2019 37 ming yurgan. 4-5 paketlarining gazi bor. Telefon nomerlar 97 738 0180. Birinchi bo'lib buni ko'rsatganman, keyin mashinani ko'rsan sababi mashinaning holati boshqa Cobalt'ga qaraganda juda chiroyli, buni diskalari bor. 17 diska taqilgan, yangi balonlari bor. Winrun degan shina, yumshoq shina bu. U ko'p mashinaga qo'yishyapti, ko'ryapman o'zim ham ko'chada. Mashina toza. Mashdan. Hop, ichiga o'tmagan, kraska qanotga polni sepilganmi yo petnomi? Qanotga ko'proq sepilgan. Qattiqroq sepilgan, shtobi qolgan joyi bilan rangi bir xil bo'lib ketishi uchun. Mashina pozitsiyasi necha edi buni? Ikkinchi pozitsiya mexaniki. Uzr, uzr. Hop. Vosten diskalari bilan, diskalari ham juda chiroyli, rosa hit bo'yotgan diski. Oladigan odam har taqatdi, yoshlab olib mashina. Misol uchun men haydagan bo'lardim bunaqa diskalari bilan.
4-inch paketli gaz. Gazlab anaqaga yana Polshaniki ekan yaxshi gani. Italyanski emas, bu nemetski bo'ladi. 4-inch paketli negatsiyali italyanski tor uncha yaxshi chiqmagan. Shuning uchun nemetski qo'ydiradi ko'pchilik. Buni hamma biladi. Salonni bitta olib ko'rsataman. O, yaxshi. Polik yaxshi chexol qo'yilgan mashinaga. Ozgar pulti bor, videoregistrator bor. Tak. Hozir bitta o'tiraman mashinangizga. Mashinaning holati mini deyiladi. Asvetitel, videoregistrator iPhone. Pult. Mejigar pult 905 906 906 originali qo'yilgan. Karoçi mashinani olasizlar, haydaysizlar, mazza qilasizlar. 90 talik gaz balonlari ham bor. Bagaj bitta olsak bo'ladimi? Bagajni oshtirayotganimiz sababi. Bagajni oshtirayotganimiz sababi. Kobaltda gaz balon qo'ysangiz, bagajni hajmi unchalik yo'q, shart emas. Bagajni joyi katta qoladi nisbatan Nexi, nisbatan Lacetti'ga qaraganda Cobalt'da joy katta qoladi. Shuning uchun bagaj ochib ko'rsatdim. Mashina juda ham chiroyli holatda turibdi. Aka, mashina o'zingiz ekan menimcha? Tirichilik. Geni beriladimi? Beriladi emas, aforit bo'ladi. Aforit bo'ladi bu. Mashina aforit bo'ladi. Mashina holati zo'r. Okey, bozoringiz bersin, biz keyingi Cobalt'ga qarab yo'l olmoqchimiz, keyingi Cobalt'imizni qanamiz aniq. Hamma yo'q. Okey, qo'yamizmi YouTube'ga? 2019-yilgi mashina, birinchimi, ikkinchimi? 2 yevro. 2 yevro, 2 Aziyadan nima farqi bor buni? Avtomat bo'ladi bu. 7 ta yotdim. 8 ga 7 shaharda. 8 yarimta shaharga. Dalingiz nashd bu juda ham kamaydi. 5 yarimta. Xo'p. Mashinaning holatini bitta ko'rsatib o'tiraman. Radno hamma narsasi, balonlarigacha. 997 nomer mashina o'zingizmi? O'zlarni genga beramizmi? Genga bermaymiz. Nega siz nomeri auksionaga yechib olasizlar-da nomerini buni? Ha, nomerlarni. Baribir olib qo'yishadi bu nomerni. Yo, auksion emas. Yo, auksion, 997 chiqib ketgan. Xo'p, probega qanaqa? 88. 88 ming yurgan. Chexoli bor. Chexolicha qimmat chexol bo'lmasa ham, rabochiy chexol, poliki bor. Avtomat korobka. Korobka avtomat. E'tibor beringlar, yaxshi mashina. Bu aka gaz qo'yilmagani. Qaranglar, 2 ni 2 yevroni orqasi miserovka bo'ladi. Oldi knopka bo'ladi. Nega? Negaki injenerlar shunaqa qilganki, bu etbetni quplanib qolsa, mashinani ichida quplanib qolsa, knopkasi ishlamay qolgan paytda yoki de mashina suvga tushib ketsa, mexanizm quyadi. Mexanizm quyadi, elektronika quyadi polni. Lekin mamindagi mexanizm miserovka ishlaveradi. Buni oynasini ochib, oynadan chiqib ketsa bo'ladi. O'shaning uchun yevroga mana shunaqa chiqariladi mashina ko'pincha. Shunaqa statistikasi bor, o'sha narsani aytib ketyapman sizlarga. Xo'p, aka, narxi qanaqa edi buni? 9.5 so'rayapman. 9.5 so'rayaptilar. Beradiganimizni 92 da, 92. 9 dan balaniga gaplashaman deyaptilar. Xo'p, telefon nomeringiz? 33li. 33li. 018. 018. 0080. 0080. Memorol telefon qilsanglar bo'ladi, mashina ideal holatda. Petnosi ham yo'q. Yo'q. Haqiqatan ham petnosi yo'q, mashina ideal. Mana mana shu mashina ham ideal. Agar mana diskani bunga taqib qo'ysa ham bu mashina sasterida bo'ladi. Buni plus lekin diskasi bor. Memorol aka. Cobalt bozor, masalan chaqqon bo'ldi. Hop, Nexi avtomat ekan. 4-inch pays, 4-inch pagalar yozib bor, o'zi ham 4-inch pays. Hop. Yili necha aka? 2020-yil probegi. Probegi 34 ming yurgan. Xo'p. Yozib bor 4 yil. Xo'p, mashinani bitta ko'ramiz. Nexi 3. Bilmadim. Nodiraga ham chaqirib oldilar, keldim o'sha ovlarga. Qarasam Nexi 3 bilan. Xo'p, poliglari yaxshi poli qo'yilgan. Nima narsasi bor? Avtomat korobka. Pulti mejigarmi? Mejigar pulti bor, mashina tayyor holatda. Atyorka bu yerda nima qilyapti bilmadim. Chexollar yaxshi, chexol qo'yilgan. Aka, mashina tozami? Krilo. Qaysi krilo? Orqa krilo polnimi yo petnomi?
Az yine joy pirtno sepilgan. Taxminan mana shu taraflarda menimcha. Mashinaning holati yaxshi. Narx qanaqa buni? 9000 so'rayotdilar. Yili 19 ming. 29 ming so'rayotdilar. Probegi 34 ming. Bo'ladi ham berib olganingiz. Hamma qismiga o'sha ko'tarasiz. Jala o'zbek taxmini rivojlanmagan. 88 ga beradi. Telefon nomeringizchi? Telefon nomer 532 99. 99li 532 65 63. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Moshina kengi berilsa kerak, menimcha. Kengi berasizmi? Beradi. Egasini o'zlari bilan gaplasha olmaydi. Bemalol telefon qilinglar. Zani ket har doimgidek. Next 3 Kobalt, Nexus 3, Nexus 1'e koşup varsın, hep olmayızlar. Hop, Kobalt, yılı? 14. 2014 yıl, probegi? 170. 170.000 halal. 3. pozisi, kraskası? 3'te joyda. 3'te joy, detal sepiliyor, değil mi? Detal sepiliyor. Bitti maşından kursatı bu otomu, kengen, koyan joylarını kursatamaz. Hop, maşinanın halatı yakışı. Bu eskiçe mokriye geldi. Birinci çıkan mokriyle yakışır hangi mi ya? Maşına yamanımız. Maşınanın salonunu bitti. Kursatıp otama. Hop! Skors reçe gelmişken. Captiva reçe koyulgen skors. Poliki bor. 171.000 bol edigen arafası turttu. Üçüncü payısı. Gaz bor mu yok? Bor idi gazı bunu. 4-inch pakalini 4 euro gaz bor. Hozir hamma bar gaz qo'yadi. Benzin narxi qimmat. Faqat mayurma chekilli o'zi benzinni. Narx qanaqa? 7.5. 7.5 ming so'rayotdilar. Kami bor, kelishtirib berar ekanlar. Petnolari qatidadir. Oldi orqa kirilardi. Oldi orqa kirilardi. Strashni emas, ichiga o'tmagan. Faqat detal sepilgan. Perexodga sepilgan pakhodu, yami. Sal kattaroq tubi, rangi bir xil bo'lib ketishiga. Hop, telefon nomeringiz. 98 308 308 5240 5242. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Rahmat, bozoringizni bersin, aka. Assalomu alaykum, formanglar qalaysizlar? Charchamayapsizlar? Aytayotganim, bugun 14 fevral. Agar bu videoni kechroq ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlardan iltimos qilardim. Bu mashinalar sotilib ketgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu nomerlarga telefon qilmasligingizni so'ramoqchiman. Agar kechroq ko'rayotgan bo'lsangiz. 14 bo'lsa, uzoqi bilan 1-1.5 hafta, значит, 15 kun. Yo'q, mana shu fevral oyi oxirigacha mana shu mashina bo'lishi mumkin-da, u yoki sotilib ketadi. O'shani emet video qilinglar, hisobini olinglar. Agar sizlarga Cobalt'da umuman boshqa Sergeli mashina bozoridan qiziq bo'lsa, marhamat kanalimizga kirib obuna bo'lsangiz, ya'ni qo'ng'iroqni bosib qo'ysangiz, keladi sizlarga, birinchilardan bo'lib ko'rasizlar, bemalol telefon qilib, qiziqib mashinalarni. Albatta, qo'ng'iroq komentariyani bo'lma qilamiz har doimgidek, so'ragan narsalarni qilib berishga harakat qilamiz har doim. Shu bilan sotildimi aka bu? Sotilmadim. Shu bilan video tamom. Keyingi videolarda ko'rishib qolguncha, kanal yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar, videolarni baholanglar, tanish bilishdagi Cobalt qidirayotgan insonlar bo'lsa, jo'natinglar. Videolarni ko'rsin, ham bizga ham ularga foydali tekkan bo'ladi. Yana qanaqa mashinalar siyomga qilinglar, shu narsalarni aytib o'tinglar. Biz sizlar uchun ko'proq siyomga qilishga rozimiz har doim. Ko'proq siyomki ham qilamiz. Mana bugun seli kunimizda mashina bozorida o'tkizdik, uje kecha bo'ldi. Nima videolar oldik? Bugungi kundagi videolarimiz tugadi menimcha. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Rahmat hammalarga.